Havolar isishni boshlashi bilan ko'zlarim gunohga bota boshlaydi. Ko'rinsa nogahon sutdek oq badan, hirslarim xatalak ota boshlaydi. Ko'kraklar to'lg'onib to'lqin misoli, nigohim o'ziga torta boshlaydi. Xayolda janonlar buzuq visoli, gunohlar tobora orta boshlaydi. Quyosh ham tikkaga borgani sayin kiyimlar bandini yecha boshlaydi. Shaytonning keyingi nishoni tayin, g'addor nafs iymondan kecha boshlaydi. Kiyim kalta bo'lib qolgan zamona pinhona joylarin ocha boshlaydi. Qaramasam ko'zlar darddan to'lg'ona, qarasam qalb zahri socha boshlaydi. Asli ayollarga suyagim yo'qroq. Kamchiliklar yana osha boshlaydi. Qomatlar namoyon bo'lgan bilanoq aql maskanidan qocha boshlaydi. Yo Rab, bu qanday sinoving bo'lar? Badxayol ichimni qopa boshlaydi. Ey quyosh, yer yuzin isitmasang gar, iymonim halovat topa boshlaydi. Tegib ketdimi?